Assalamu alaykum do'stlar, qarindoshlar. Tövəndə to'lim muhim və təsirli bir haqiqiy hikoyani o'zingizlarga sunamiz. Undaqda diqqətinizlər ekranımızda bo'lsin. Bu Türkiyalik xanım yezliq oddiy bir ayol bo'lib, ismi Muqaddar Öksüzdür. O oila ayoli bo'lib, xizmat qilmag'achqa hech qanday kirim manbasi yo'q. Shundaqdimi, davlat raisi Rajab Tayyip Erdo'g'onning Xitoy videosiga qarshi turish uchun elib borgan xalq o'zaro hamkorlik harakatiga bir kishilik asl qo'yishni niyat qilib, o'zining bir tal uzkini bu harakatni qo'llashga bo'lgan rag'batini ifodalaydigan bir parcha xat bilan qo'shib, hurmatli rais Erdo'g'onga avatgan edi. Uning xati rais Erdo'g'onga yetib kelganda, bu sadoqatni ta'sirlangan davlat raisi u oddiy oila ayoliga telefon qildi. Shuning bilan ularning orasidagi telefon suhbati tövəndikidek bo'ldi. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Mukadder Hanım nasılsın? Niye inanmıyorsun ya? Cumhurbaşkanına yüzük gönderiyorsun, mektup gönderiyorsun. Siz de bunun karşılığında telefonla ben sizi aramayayım mı? Hiç ağlamaya gerek yok ama sizin bu kadir şinaslığınızı bizim de unutmamız mümkün değil. Her şeyden önce Kahramanmaraş'ı biliriz. Dedeleri biliriz. Allah sizden de razı olsun. Beyefendi ne iş yapıyor? Öyle mi? He. Allah razı olsun. Allah gayretini artırsın inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah. İşte biz de böyle şimdi karantinada günlerimizi dolduruyoruz. Telefonlarla yurt içinde, yurt dışında bütün çalışmalarımızı yine devam ettiriyoruz. Amin. Hep beraber. Hep beraber inşallah. Hep beraber. Çocuklar kaç yaşında? He. Maşallah. Ne okuyor? Maşallah. Amin, amin, amin. Amin, amin inşallah. Beyefendiye çok selam söyle. İmam olduğuna göre bize çok dua etsin. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol. Dua, dua, dua. Video tugidi. Lekin bu yerda muhim bir masala o'zimizdan so'ramsak bo'lmas. U bo'lsa-mu, Rais Erdo'g'on, ya'ni bir inson u xonimga telefon qilganida bu ayol bir davlat raisining o'ziga telefon qilganidan baxt his qilib qattiq ta'sirlanganidan xushalligida yig'lab ketdi. Hatto nima deyishini bilolmay qoldi. Undaqda agar sizga raisning Rabbi, barcha koinotning yaratuvchisi bo'lgan zot ulug' Alloh hech bir vositasiz, xuddi mu'minlarga oxiratga va'da qilgandek hijobsiz yuz turani gap qilsa, hatto jamoani ko'rsatsa, qancha xo'sh bo'lib ketasiz a? Halingiz nima bo'lib ketadi? Allah subhanahu va taoladan bizni va sizlarni qiyomat kuni o'zi gap qildigan kishilarning qatoridan qilishini va bu fazilatli kunlarda hammamizni do'zaxdan ozod qilinadigan kishilarning qatoridan qilishini so'raymiz. Amin.